Assalomu alaykum, Hightech Art Medical kompaniyasi xaridorlari. Bugun kompaniyamizga yangi VIP 80 va VIP 60 apparatlari yetib keldi. VIP 80 apparatimizni установка jarayonini birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Men Neremet klinikasi kardiolog hamda eho UZI mutaxassisi Muhammad Abdujabbor. Bizning Hightech Orion Medical kompaniyasi orqali buyurtma qilgan Expert klassga mansub Zoncare 80 apparatimiz Allohga shukur yetib keldi. Xodimlarga katta rahmat. Bir kun davomida yetkazib berishdi. UZI apparatimiz kutganimizdan juda a'lo, a'lo sifat, a'lo tasvir. Inshaalloh Surxondaryo viloyatida yagona nusxa Uzun tumanida Neremet klinikasida faoliyatimizni boshlayapmiz. Sizlarga ham albatta tavsiya qilamiz. Kompaniya vakillariga va shu bizga mana shu narsani taklif qilgan, yetkazib bergan, o'rnatgan hamma xodimlariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz.